Assalomu alaykum, qishloqdoshlar, hamyurtlarimiz. Mana Gentrani olib qo'yganmiz. Baland tozalanyapti, mantiqazon tozalanyapti ahvoli. Ha. Mana bunisini ham ochib ko'rsatamiz. Tezlikda. Suv, yog'. Yog' ahvoli. Baland ahvoli. Tozalatish kerak, ehtiyot bo'lish kerak, portlash xavfi bor. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, pastdagi raqamlarga chiqaverasiz.